Yo, how many songs do you have? Lalu yang game bungui itu sih selalu bungui itu selalu dalam pergerakan kita dah kiri tu. Oh ini nak masa kita masih hari kat lama sahabat kalau video bahasa nasional dan baca mau problem malah ni semasa cakap tak selesai sebab video tentang masa kau masa kita masih kalau kau ozil lah suruh saya kembali kapal anda nama yang iklan malah kita pun malah kita nak percuba di kak macam kau kita zacim ozil lah kami terikat bezan suruh saya yang saya kalau yurup sekarang dah mereka yuk kata saya pihak kata saya kutuk syukur kalau خوب اکلا وقت کن ویدیو ده اولین ویدیو لر ده یعنی الان من اول میگن دیگه اصلا ده بسه اونا اونا ده چی میگم خوب من بیورده چنبرک تو گنی کن اوشانه چورسه بولی کن من به اول نری کن من بونه بول می یارم ساعت یکرو بیوقا بیوقا خلاص رسول بگن دیگه اصلا ده بسه خب من چند برکه نه بنو علمه خب بنیم علمه سوخت اینا خسته بکریم از من بکریم از خب یه تشله بنا خب بنو علمه خب اوکی شنو خویم از یا نه خب qo'ydik xo'p endi bu yer ochiladi ha bu yer ochiq na bo'ldi bu yer ham ochiq chambar kelmas ekan xo'p va anavni olib kelish kerak tashlab ketmani yana loyman loy qildim boru voy xo'p mayli mana man buni shunaqa qilib tushirsa bo'ldi ekan man uni bilmay to'g'risi voy bu xullas ko'rmadimi xo'p xo'p buni qo'yamiz okey keyin buni xo'p bu ham qo'yildi azizlar biz kutgan damlar va nihoyat eshik ochildi kir vo ichga kirdik nima bor ekan portal u hop okey Planşette aldık. O ana yerde tuttu ana. Ha? O? Vay bu. Robotan nasıl ikan bu? Vay bu oldu. Çündem çündem. Hop. Bu kerak. Hop bu ne olamaz? Bu ham kerak bu ham manimcha kerak bo'ladi bu ham buni ham olamiz va buni ham olamiz man bu ikkisichi hop mayli olib qo'yib turaylik kerak bo'lib qolar balki hop bu nima o planshetimiz bor endi من با اشکه چشم میکنده یه اتبه
uchun nima yotibdi? Xo'p, mayli. Va mana keldi. Xo'p. Bu yerda nima? O mana. I. To'lgan deydi. Xo'p, mayli. Qosil. Buni tashlab yuboramiz, buni tashlab yuboramiz. Bo'ldi. Xo'p, buni ol. Xo'p. Okay. Xo'p. Yerda hech nima yo'q. Xo'p, ha, mana. 10 ta kerak bizga. Buni endi qayerga qo'yamiz degan savol tug'iladi menda. Xo'p. Xo'p. Ha, bu yerda ekan. Ha, mana. I, yana qolib qoldi. Xo'p. Men bu magnitni tashlasam mikan? Mayli, tashlab yubordim, kerak emasdir. Xo'p, buni olamiz. Xo'p. Buni qayerga qo'yamiz? To'xtalach, oldin shuni topib olaylik. U ana yerda chol yotibdi. Birat yotibdi ana yerda. O, bu yerga kiradigan eshik bor ekan. Xo'p. Bu yerda nima? Xo'p. Kto legenda, kto chempion, kto gangster, вот gangster. Вот gangster. Batareya, bittasini olamiz, xo'p. Okay. Bu mana yana. Voy, bu bizga to'lib ketdi, 5 ta bo'ldi uje. Xo'p, buni tashlab yuboraman, to'g'risi. Ishlatishni bilmasa nima kerak bor? Voy. Bo'ldi. Xo'p. Buni bilish kerak edi endi qayerga qo'yish kerak ekan. Qay yerga? I. Vo. Kerak bo'lar ekan demak. Bu yerda bormi bu narsa? Demak, aniq kerak bo'ladi u. Xo'p. Mayli. Qutulganda kto chempion, kto gangster. Вот gangster. Вот gangster. Xo'p, bu ham kerak ekan. Xo'p. Xo'p. Ha, bizning tepaga olib chiqdi. Yo'qda nima bor? Yo'q, chiqmas u. Xo'p. Ha, bo'ldi, ana bu yerga qo'yish kerak ekan. Pishdi. Voy, ko'rib qoldi. Bo'ldi. Chinarli. Xo'p, bu yerda yo'q. Bu yerga kirib bo'lmaydi. Xo'p, bu yerga. Tepaga bu. Xo'p. Ha, mana. Bo'ldi. Oldik yana. Bu 7 ta. Hop. 8 ta. 5 ta. 6 ta, 8 to'g'rimi? Yana 2 ta kerak. Hop. Bu yerlar ochilgan.
internet joyida ko'rish kerak. Yey, qoch. Yo'q. Voy, ana u maxluq. Yo'q. Yana otdi. Voy. Xo'p. Xo'p, aslamamcha bunga video shu yerga yetar. Albatta videoni shu yerga tomosha qilganlaringiz uchun katta rahmat. Sizlar bilan doim gaming bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.